Londonga Britaniya kengashini taklifnomasi bilan bu yerda butunjahon ta'lim forumi o'tkazilayotgan edi va shu forumda qatnashish uchun Britaniya kengashining taklifnomasi bilan keldik va bu forum doirasida 100 dan ortiq davlatlarni shu ta'lim vazirliklari rahbarlari kelgan, ular bilan o'zaro fikr almashish imkoniyati bo'ldi va umuman jahonda aynan ta'lim sohasida bo'layotgan o'zgarishlar, biz qaysi yo'nalishga ketayotganligimiz, nimalarga e'tibor berish kerakligi, umuman ta'lim sohasi boshqaruvchilarni oldida turadigan asosiy muammolar, shular haqida forum doirasida gaplashish imkoniyati bo'ldi. Undan tashqari mana kelish imkoniyatidan foydalangandan keyin bu Britaniyani tegishli rahbarlar bilan uchrashish imkoniyati bo'ldi. Jumladan mana Britaniyani maktablar bo'yicha vaziri Nick Gibbs janoblari bilan uchrashdik. Bu masalalarni uchrashuvdan asosiy maqsadimiz O'zbekistonda aynan ingliz tilini o'qitishni yanada kengaytirish, yanada ko'paytirish. Chunki agar har bir bitiradigan maktabimizdan bitiradigan farzandlarimizni ingliz tilida so'zlasha oladigan darajaga chiqara olsak, mana hozir mamlakatimiz ochilib boradi. Ochilgandan keyin bolalarimizda mana turizm eng ustuvor sohalarimizdan biri. Juda bo'lmasa bir turizm sohasida kelayotgan mehmon bilan o'zim tilida ingliz tilida gaplashadigan bo'lsa, albatta uni ertaga hayotda ish topishi, muvaffaqiyatga erishishi kengayadi. Yoki chet elga borib biron-bir biznes qiladimi yo safarga boradimi, ingliz tilini bilgan farzandimiz albatta uni hayotda ingliz tilini bilmaganga qaraganda ish topishga ham, kelajakda muvaffaqiyatga erishishga ham imkoniyatlari kengayadi. Shuning uchun ham hozir bizning asosiy maqsadlarimizdan biri maktablarimizdagi ingliz tilini o'qitish darajasini yuqoriga ko'tarish. Qanday qilib ko'tarmoqchisiz? Mana Britaniya kengashi bilan birgalikda hozir ekspertlar ishchi guruhini tuzganmiz. Ekspertlar ishchi guruhi hozirgi holatni butunlay to'liq o'rganib chiqyapmiz. O'rganib chiqib, nima natijalarga erishdik? Nima muammolar bor? Qanaqa qilsa aynan ingliz tilini yanada yaxshi o'rgatsa bo'ladi? Qancha ko'p tilni bilgan odam shuncha yaxshi kengroq fikrlash imkoniyatiga ega, shuncha uni rivojlanishida imkoniyati bo'ladi. Shuning uchun tilni o'rganishda hech qanaqa bir lekin masalan rus tilini olsak, rus tilini o'rgangan yoshlar aytaylik Rossiyaga borishi mumkin. Hozir shundoq ham O'zbekistonda ko'plab yoshlar ish topolmay Rossiyaga ishlagani ketishadi va u yerda ishlab, o'sha yerda pul topishadi. Buning uchun ularga rus tili qo'l keladi. Lekin ingliz tilini o'qisa, masalan, qayerga borishi mumkin? Bu oson bo'lmasa kerak. Amerikaga yoki ingliz tilida gapiradigan Britaniya, Avstraliyaga borib, u yerda ishlash, u yerga yetib borishning o'zi oson bo'lmasa kerak. Endi birinchi navbatda hozir Amerikani o'zida ham juda ko'p o'zbeklarimiz bor. Agarda Amerikaga borish nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, mana Amerikaga ham bir necha bor bordik, vatandoshlarimizdan uchrashdik. Juda ko'pchilik Amerikada o'zimizdan o'zbeklar ham bor. Endi maqsadimiz tilni o'rgangandan maqsad faqat shu migratsiya emas. Migratsiya emas. Maqsadimiz biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadimiz nima? Maqsadimiz bizning har bir bitiruvchimiz agar ingliz tilini bilsa, keyin bu yerda mana axborot texnologiyalari rivojlanishi orqali hozir biron bir pul topaman deydigan odam albatta u yoqqa ko'chib o'tish shart emas. O'zbekiston o'zida ham internet orqali pul topish imkoniyatlari bor. Bu masalan qiyinroq professiyalarni oladigan bo'lsak, bu masalan o'sha dasturlovchi, developer deymizami yoki bir tester yoki QA specialist yoki qiyinroq mutaxassislik. Lekin soddaroq mutaxassislik ham o'sha SMM manager deymizami, content manager, copywriter va hokazo. Yoki yanada soddaroq mutaxassis oladigan bo'lsak, oddiy call center. Call centerda bir oddiy bir misol, mana masalan o'sha amerikalik katta kompaniyalar bordi-yu, mana Comcast degan katta video ko'rsatadigan kompaniya bor yoki yana boshqa. O'tirgan uni xaridori agarda biron bir muammo bo'lib telefonni ko'tarib customer servisga telefon qilib so'raydigan bo'lsa, albatta bu telefon Hindistonga tushadi va hindcha aksent bilan eshitiladi va albatta bu aholiga o'ziga yarasha e'tirozini bildiradi. Sababchi bo'ladi. Agarda bizani farzandlarimiz aksentini imkon boricha kamroq qilib o'sha Amerikani aksentiga mosroq yoki o'sha Britaniyani aksentiga mosroq qilib qiladigan bo'lsak, xuddi shunaqa xizmat ko'rsatish customer service xizmatlarini O'zbekistonga ko'chirish imkoniyati bo'ladi.
Ya'ni telefon orqali muammosini hal qilib beradi. Customer service joylarida ham bunday qaraydigan bo'lsangiz, bemalol oyiga 400-500 dollar pul topish imkoniyati bor. Ya'ni shu 400-500 dollar topish uchun u bechora qiynalib, qiyin og'ir ishga borib, uni yana huquqlari poymol bo'lib, bir sog'lig'ini yo'qotib ishlamaydi. O'zini uydan uzoqqa bormasdan turib, hamma sharoiti bilan ishlash imkoniyati bo'ladi. Hozir o'zida O'zbekistonda shunaqa kompaniyalar ham bor. Mana Amerikadagi tracking kompaniya, mana gruzovoylarni boshqarishi Toshkentdan qilayotgan bolalarimiz bor. Ya'ni ularda nima qilib qo'yibdi? Uchta monitor qo'yib qo'ygan, xonasi ofisga kirib ko'rsangiz, bittasida o'sha kompaniya gruzovoylarni qayerda ketayotganini ko'rsatib turadi. Yana bu yerda boshqa hisob-kitoblarni boshqa va ularni talab bo'ladigan nima? Faqat ingliz tilini bilish kerak va o'sha programmadan foydalanish o'rganish kerak. Kunduzi dam olishadi, Amerikan vaqtida o'sha kechasi ishlashadi. Endi bu ham hali ketganimdek bu faqatgina call center bo'lmasdan sal yuqoriroq xizmat. Endi unga yarasha to'lovi ham oladigan, topadigan puli ham ko'proq. Endi undan pastroq bo'ladigan yo'nalishlarda ham baribir bu ishlarni olib kelsa bo'ladi. Shuning uchun maqsadimiz qanaqaki, proyekt otini agar qo'yadigan bo'lsa, masalan, English Speaking Nation degan proyekt qilib o'sha bolalarni ko'proq ingliz tilini o'rgatadigan bo'lsak va IT Nation deganda ko'proq shu axborot texnologiyalari imkoniyatlarini o'rgatish, bolalarimizni shu internet orqali pul topishga o'rgatish. Shuning natijasida bizani farzandlarimizni imkon boricha o'zini uyidan turib oilasini boqishga imkoniyat yaratib berish. Agar shu darajaga chiqib oladigan bo'lsak, haligi savolni o'zi kerak ham bo'lmaydi. Inglisini bilsa bu Amerika ertaga bora oladimi, viza ola oladimi degan narsa kerak bo'lmaydi. Mana siz O'zbekiston hukumatidagi yosh reformator siyosatchilardan deb ko'rilasiz. Matbuotda ko'p bu narsa aytiladi va mana shu xalq ta'limidagi oldindan davom etib kelgan tizimni isloh qilish qanday bo'lyapti siz uchun? Qanday to'siqlarga yoki qiyin narsalarga duch kelyapsiz? Chunki ba'zi siz qabul qilgan qarorlar aytaylik bahs munozaralarga sabab bo'lyapti yoki noroziliklarga hatto sabab bo'lyapti. Aytaylik o'tgan hafta obuna borasida, undan oldin maktab formalari borasida siz o'zingiz qanday baholaysiz? Qanchalar qiyin bo'lyapti bu vazifa? Endi oson emas. Chunki eng katta soha unda odamlar nuqtai nazaridan masalan 5-8 million o'quvchimiz bor. Ularning ota-onasini hammasini qo'shadigan bo'lsangiz, deyarli O'zbekistonda xalq ta'limiga aloqasi bo'lmagan oilani topish qiyin. Ishlaydigan xodimlarning o'zi ham 500,000 oshib. Bu degani o'sha 500,000 oshib odamni hammasini yangi o'sha prezidentimiz tomonidan qo'yilayotgan islohotlarga dunyo qarashini o'zgartirish kerak. Bu albatta oson narsa bo'lmaydi. Boshqaruv kadrlari jihatdan ham eng katta soha bu, chunki 10 mingta maktab bo'lsa 10 mingta rahbar bor. 200 ta Rayano, 14 ta Avlano bo'ladigan bo'lsa, shuncha rahbarni dunyo qarashini bir pasda o'zgartirib bo'lmaydi. U dunyo qarashi o'zgarmagandan keyin yo'q, uni ishdan ketkizib, o'rniga yana 10 mingta tayyor anta turgan mutaxassis rahbarlikka nomzod ham yo'q. Uni ham tan olish kerak. Shuning uchun eng katta hozir muammo aynan shu kadr masalasi. Yana bir katta muammoimiz bor. Afsuski, shu yillar davomida bu sohaga baribir boshqacha qarab kelinganda. Prezidentimiz hozir umuman 180 gradusga o'zgartirib, sohani obro'sini ko'tarish, o'qituvchining obro'sini ko'tarish degan vazifalar qo'ydilar. Albatta, o'ziga yarasha o'zgarishlar bor. Mana shuni o'zida, mana 6 oygina vaqt bo'lgan bo'lsa ham, birinchi asosiysi o'qituvchiga bo'lgan munosabat o'zgardi. Mana bu yil paxtada ko'p viloyatlarda o'zim ham yurdim. Bizning o'qituvchilarimiz hammasi o'zining maktabida o'zining darsini beradi. Buni o'zi juda katta o'zgarish. Shuning orqasidan joylarda odamlar erkak o'qituvchilar qaytib kelishni boshladi. Mana 1 yil o'zida 13 mingdan oshiq erkak o'qituvchi qaytib keldi. Bu ham bir katta bir ijobiy ko'rsatkich. Chunki avgustda borganimda o'qituvchilar ishonqaramay so'raydi. Bu yil rostdan paxtaga bormaymizmi de? Yo, olib ketib qolishadimi? Mana hayot ko'rsatdi, hech qanaqa yo'q. Majburiy mehnatdan ketish bo'yicha prezidentimizdan qat'iy pozitsiyalari bor. Ko'sta emasmi, bu narsa bo'yicha ish qilinyapti va joylarda rezultati bo'ladi. Lekin mana majburiy obunaga kelganda nimagadir ozgina jurnalistlarimizga kiyib bo'lingan holati ko'rinib qoldi. Endi bu narsa ham men o'ylaymanki, vaqt bo'lib ketib qolsa kerak. Nimagadir majburiy obuna deganda
Yo mana gazetalarni ertaga tiraj tushib ketdi masalan ko'pchiligi. Juda katta-katta markazlashgan gazetalarni tiraj tushib ketdi va hokazo, lekin bu narsada Xalq ta'limi vazirligini aybdor qilib ko'rsatish menimcha juda to'g'ri bo'lmasa kerak, chunki biz matbuotga qarshi emasmiz. Biz har qanaqa matbuot, u bosma bo'ladimi, onlayn bo'ladimi, hokazo, uni hammasini hurmat qilamiz, hammasi bilan birga ishlashga tayyormiz. Lekin nimagadir aynan shu majburiy obunaga kelgan paytda qanaqadir mana shu narsada shu xalq ta'limini vaziri aybdor degandek sal dunyoqarash holida uchrab qolinyapti. Endi menimcha bu noto'g'ri bo'lsa kerak, chunki men juda ko'p maqolalarni ko'rdim. Ma'rifatsiz qolgan muallimlar, yana va hokazo, shunaqa narsalar. Endi to'g'risi o'zim vaqtim ham yo'q bu narsaga, hamma narsaga o'zim bir munosaba, vazir xalq anaqani qanaqa matbuot erkinligini qanaqa tushunadi deb bevosita shaxs mana shaxsiyatimga bog'langan maqolalar chiqishni boshladi. Bu narsalar endi menimcha yaxshi emas. Chunki mana hozir 114 ta va dunyoni davlatlarini vazirlari kelgan, rahbarlari kelgan. Shu forumda o'tiribmiz, mana sun'iy intellekt ertaga qaysi ishlarni yo'q bo'lib ketishi yoki umuman hozirgi zamondagi o'zgarishlar, migratsiyaning ta'siri, texnologiyaning ta'siri, shu kabi katta-katta temalar gaplashilyaptida, men o'zimga o'tirib o'yladim-da. Bizda majburiy qani shu 114 ta shu vazirlardan nechtasi hozir o'ylayotgandir, majburiy obuna bo'yicha ani yozgan maqolaga nima deb javob qaytarishim kerak degan narsani odam o'ziga savol beradi-da. Nimaga men shuncha boshqa muammolar bo'lib turib, hozir vaqtimmi, asabimmi, resurslarimmi shunga sarf qilishim kerak? Chunki o'sha bitta jurnalist o'tirib yozib, vazir nimaga bu narsaga bunaqa qaraydi? Anaqa matbuot erkinligi, o'z tegida matbuot erkinligi emas, tegida o'sha gazetani majburiy obunasini orqasidan bo'lmaganligini orqasidan o'ylab topilgan narsalarda. Biz Ma'rifat degan xalqimizdagi gazeta bor ekan, endi shu gazetani bu senzura qilmoqchi, anaqasi qanaqa o'zi shundoq ham 80% ulushi vazirlikda bo'lsa, agar senzura bo'ladigan bo'lsa oldin ham senzura bo'lgan bo'ladi bunaqasi ekan, chunki asosiy uchriditel biz bo'lgan bo'lsak, keyingisi yana moliyaviy mustaqil, hech qanaqa moliyaviy mustaqilligi ham bo'lolmaydi agar asosiy uchriditel hech narsa o'zgarayotgani yo'q, lekin shuni orqasidan shunaqa harakatki shu o'zini sohasini gazetasiga anaqa qilinadigan bo'lsa balkim boshqalarga ham bo'ladi degan fikr bo'ldimi. To'g'risi aytmoqchi bo'lgan narsam, menimcha bu narsalardan sekin-sekin ketish kerak. Men tarafdoriman, kerak bo'lsa o'sha Ma'rifat gazetasi bo'ladigan bo'lsa erkin bo'lsang, haqiqatda agar o'quvchilarni qiziqtira olsa, senzuradan qutulmoqchi bo'lsa, agar senzura bo'tgan bo'lsa, biz endi senzura qiladigan ishimiz ham yo'q o'zi, yoki bir moliyaviy bizga qiyinchiligi tushgan bo'lsak, men ochiq aytdim, bosh redaktorga ham aytdim, marhamat bosh muharrirga olinglarda mustaqil bo'linglar, bizani qanaqadir ulushimiz bo'lgan bo'lsa bemalol ulushimizni ham chiqarib yuboramiz, hech bir ushlab turgan joyimiz yo'q. Majburiy obuna bir mana shu maktabga bog'liq bir sarqitlardan bittasi, eng asosiylaridan desa bo'ladi. Undan tashqari maktabda juda ko'p mana shu moliyaviy mashmashalar yuz beradida har yili. Masalan, o'quvchilardan har xil narsalar uchun vznoslar, ya'ni to'lovlar olinishi, maktab remonti deymizmi, obuna deymizmi, boshqa narsa deymizmi, mana shularni siz to'xtatyapsizmi? Mana shunday to'lovlarni ota-onalarga ham bu ko'p og'irlik bo'ladi, ko'p shikoyatlar bo'ladi bu borada bizga. Mana oddiy bir majburiy obunadan bo'lsa, bu narsani yomon tomoni bordi. Masalan, u majburiy obuna masalan gazetaga deyar 1000 so'm pul oldi deylik, gazetaga yoziladi. Yoniga o'sha pul yig'ayotgan odam yana o'zinikini qo'shib qiladi. Undan keyin keyingisi o'zinikini qo'shadi. Ya'ni bu narsa bitta bu narsaning orqasidan qo'shimchalari ham ko'pda. Shuncha majburiy obuna, majburiy mehnat, yana bir narsani biletni majburiy o'tkazilishi yoki qanaqadir remontlar uchun nimalar uchundir majburiy narsalar, hammasini baribir bir chekkadan yo'q qilish kerak. Chunki bular pul yig'ish uchun bir bahona bo'lib qoladi. Tekshiruvlarni kamaytirishi, shu oddiy bitta tekshiruvchi kelib ketsa ham
bu tekshiruvchiga mana buncha xarajat qildim, bunaqa qildim deb uni yonidan qo'shib ham, ya'ni qo'shimcha pul yig'ishga bahona bo'lib qoladi. Shuning uchun ham agar bular hammasi yo'q bo'ladigan bo'lsa, keyin pul yig'ishga ham bahona kamayadi. Shuning uchun bular hammasi o'zaro uzviy bog'langan narsalarda. Afsuski, joylarda pul yig'ilish holatlariga juda ko'p sabablar bor-da. Shu sabablarni bir chekkadan mana yo'q qilishga harakat qilamiz.